O'rtoqlar, mana Abdulaziz boya keldi o'rtog'i bilan. Kechasi bilan uxlashmagan bular, hozir uxlab yotishibdi. Endi bularga prank qilmasam, nima qilib yuribman? Botoks qilamiz. Abdulaziz, tur. Tur, Abdulaziz, tur. Otash, otash, tur, tur, tur. Oying kelyapti, tez tur. Ha, nima bo'ldi basharasiga? Ne kulyapsizlar? Basharasini qarang. Qani basharing? Yo'q, yaxshi. Nima? Yo'q, yaxshi lekin. Qanaqa yaxshi? O'rta bo'yantirib qo'yibdilar. Ketdim, nagim ketdim. Ko'rdingmi? O'chmaydigan, lekin точно. Sardor, qara, chiroylimi? Normalmi? Cho'tki diyor, men bu yoq. Bo'ldi, yur. Ko'chaga shunday ketasizlar. Yuvishga qo'ymayman. Ana, otashga o'xshab tupurib-tupurib art. Qani otash, bitta ko'raylik. Ana, zo'r bo'ldi otashga. Yo'q, chiq, давай. Hozir nonga chiqarib yuboraman, qizlarni oldiga o'lasanlar. Давай. Chiq, bu yoqqa. Mumkin emas. Yo'q. Yur. Yo'q, mumkin emas. Yo'q, mumkin emas. Давай, chiq. Chiq. Chiq, sanam. Sanam, давай. Shuturish ketasanlar, давай. Bor, chiq. Shundoq ketasanlar, давай. Qayt kimalaring? Yosh bolalar ichib olganmisizlar? Laylo! Ichib olganmiz Qarang, kunduzi ichib olib kelishdi. Ichdingmi? Ichdingmi? Sepdimi? Nima? Qani? Voy. Voy. Alkash. Abdulaziz. Qani yo'q. Ey, nima qilsa? Oo! Ichgan. Bu yoqqa kel. Ichgan. Lala opa. Asa. Voy, urma. Urma. Voy. Urma. Mana shu. Taylan, nima alkash bo'ldi? Bu hissi manda emas, va? Voy. To'xtab tur. Nimasi? Kim ichsa? Bu ichdimi? Bu ichdi? Sandan ikki ot keldi. Voy. Manga qarang. Yur, otash ketamiz, yur. Yo'q. Bo'lmadi. Voy, voy, voy. Мигом похоронил. Полюбив тебя, понял, что не любил никогда никого до тебя.